Ayol uchun eng og'ir narsa e'tiborsizlikmi deb so'radingiz boya. Yo'q. Ayol kishi uchun e'tiborsizlik og'riqli, to'g'ri, mehrsizlik. Lekin ayol kishi busiz ham yashayveradi. Shu mehr e'tiborni farzandlaridan, ishidan, yaqinlaridan olib yashaydi. Yana nima og'ir? Yo'qchilikmi? Yo'q. Ayol kishi yo'qchilikka ham chidaydi. Kerak bo'lsa, yonidagi erkakni ruhlantirish uchun kuch topadi. Kerak bo'lsa, uni o'rnini qoplash uchun, ishlash uchun kuch topadi va turib beradi. Nima ayol uchun eng og'irli? Ayol uchun eng og'riqli, ko'tarib bo'lmas, qalbi vayron bo'ladigan, butun borlig'i, vujudi, butun olami parchalanib ketadigan narsa bu xiyonat. Ayol eng og'riqli, ko'tara olmaydigan narsa bu xiyonat. Xiyonatga uchragan ayol o'ladi. Uni tanasi qoladi va bu tana eri uchun, qaynonasi uchun, farzandlari uchun, el yurt uchun yashayveradi.